Так, mana Diydor Shirin shashliklari yaxshi, menga yoqdi. Yumshoq. Boshi va oxirgi shashliklari ham yaxshi pishar ekan. Bir xil joylarda boshi oxirini qattiq qilib qo'yadi, o'rtasi pishadi. Shashliklarni qaranglar mana. Qo'y go'shidan, mol go'shti, qiymasi bor ekan. Tovuq ham bor ekan. Pishmish yo'q, hammasi pishmish. Tashlanib joyi sovib ketdi. Deponi o'yidami? Urib olasan. To'l urganda ham Yo, to'l bitdi. Mana Diydor Shirinni shashliklari yumshoq, juda shirin chiqadi. Mazali. Urfatlar to'g'rimi? Gap yo'q lekin. Yangi shashlik. Mana bu og'aynilarim bilan birga keldik. Diydor Shirin qovimizda shashliklar zo'r, gap bo'lishi mumkin emas. Yumshoq, yumshoq. Taklif qilamiz. Boplaganliga Kelinglar mana mana Diydor Shiringa. Bu Mana. birinchi bizani Tovuq go'shti, mol go'shti, qo'y go'shti hammasidan bor. Komplekt. Bemalol kelaveringlar. Qimizi bormi, Mazza qimizi? qilasizlar. Qimizi bormi, qimiz? Qo'y go'shidan yeymiz. Boshqa joyga go'sht olib kelindi.